Selamünaleyküm Aziz. Bugün sizlerden suhbet edeceğim mevzumuz bronşit kesenliği. Bu kesenlik hakkında size kısaca malumat verip ödeme Aziz. Bronşit kesenliği, bronşiyallık kavatı, ya ki berçe divarının ötçü ve sürünçel yer dolanışından geçici kesenlik saklanadı. Bronşit, nefes yolları patologiler için de en çok tarkalacağın ötçü kesenlik saklanadı. Bronşit kesenliği her kanda yaşta hem uçuruşu mümkün. Ama bolalarda, aynı şekilde küçük yaşta bolalarda ko'p uchraydi va kattalarga qaraganda kichik yoshdagi bolalar bu kasallikni og'irroq o'tirishadi. Shu sababli ota-onalarimiz bu kasallik haqida, bronxit kasalligi haqida, uning belgisi, uning davom muolajalari haqida qisqacha bo'lsa ham ma'lumotlarga ega bo'lishi kerak. Bronxit kasallikni keltirib chiqaruvchi omillar, ya'ni birinchisi infeksiyalar, ya'ni virus, zamburug', bakteriyalar, ya'ni tonzillit, faringit, laringit, gripp, paragripp, pnemokok, stafilokok, streptokok, yoki xlamidiyalar, mukoplazmalar bular avval yuqori nafas yo'llarini zararlab, keyin past nafas yo'llariga o'tishadi. Ikkinchisi nasim moyillik, gullarga, gulchangiga yoki bolaning chala tug'ilishi nafas yo'llarining patologiyasi bo'lishi ham bronxit kasalligini keltirib chiqaradi. Uchinchisi fizik va ximik omillar. Bolaning qattiq sovuq qotishi, haroratning birdaniga o'zgarishi, juda quruq havodan, ya'ni isitgich pechlar ishlab turgan xonalarda bolaning nafas olishi, nafas yo'llari shilliq qavatdan qurib ketishi, A vitaminoz va ayniqsa bolalar chekayotgan insonlar yonida bo'lishi bu bronxit kasalligini keltirib chiqaradi azizlar. Bronxitni o'tchir va surunkali formalari farqlanadi. O'tchir bronxitni kechishiga ko'ra o'tchir oddiy bronxit, o'tchir obstruktiv bronxit, o'tchir bronxit formalarga ajraladi. U klinikasini aytadigan bo'lsam, klinikasida avvalda quruq yo'tal boshlanadi, ya'ni balg'am ajralmaydigan yo'tal. Keyinchalik tana haroratining ko'tarilishi, bosh og'rig'i, holsizlik, bolaning qusishi, uyquning buzilishi, bolaning emma qo'yishlari kuzatiladi. Bolg'amning ko'chishi, nam yo'tal boshlanishi albatta bu kasallikni tuzalishidan dalolat beradi va bu jarayon 2-3 haftagacha davom etadi. Obstruktiv bronxit va o'tchi bronxolitlar oddiy bronxitdan farq qiladi. Ya'ni bularga nafas yetishmovchiliklari, nafas sonining ortishi, og'iz va lab uchburchaklarining ko'karishi qo'shiladi va bolaning shovqinli nafasi, ya'ni bu shovqinli nafas bizga uzoq masofadan eshitilib turadi azizlar. Bu obstruktiv bronxitda bir daqiqada bolaning nafas olish soni 50-60 martagacha bo'lsa, o'tchi bronxolitda 80-90 martagacha nafas olib chiqaradi. Bunda yurakda taxikardiya, yurak to'lgan bo'g'ilish kelib chiqadi. Surunkali bronxitda bunda, ya'ni klinikasi o'xshash, ammo kasallikning uzoq davom etishi kuzatiladi. Ya'ni 3 oy yoki undan ham ko'p bo'lishi mumkin. Bularda doimiy xirillashlar, xurujlar, qaytalanuvchi yo'tallar kuzatiladi. Va albatta bu soha eshitilib ko'rilganda o'sha zararlangan sohada sust nafas, nam fechal xirillashlar eshitiladi. Albatta davolanishda, davolashga keladigan bo'lsak, davolashda oddiy bronxitni obstruktiv yoki o'tchir bronxitga o'tib ketmaslikka yo'l qo'ymasligimiz kerak. U kasallikni qanday fonda kechadi? Obstruktiv bronxit fondami yoki o'tchir bronxit fondami, yo bo'lmasa virus fonda kechyaptimi? Zamburug'li fonda kechyaptimi? Yoki bakteriyal fondami, yo bo'lmasa allergik fondami? Bu aniqlab